Manga qarab turibdi. Manga shunaqa подарок olib keldi. Baraka toping, Shohsanam, Alloh rozi bo'lsin. Ko'ramiz, sizlar bilan birga ochamiz. Ranglari, оранжевый ni shunaqa yaxshi ko'raman. Ranglarini qaranglar. Voy, bu durlarni yaxshi ko'rishimni biladi mana Shohsanam. Maslahat qilib ko'ramiz. Как раз mana durlarni man sevaman. Voy, ana Germeslarni qaranglar. Mana. Durlarni oldiga bitta durli qo'shilgan. Keyingisi точно очки. Ух ты! Voy, bu. Ana. Keling, birga ko'ramiz. Voy, ana qanaqa chiroyli очки ekan. Taqib ham ko'ramiz. Ana. Qalay, yarashdimi? Shohsanam kuladi. Deydi, man подарка larni o'zi emotsiya bilan ochaman-da. Man эмоциональный odamman, endi nima qilay, shunaqaman. Emotsiyaga berilib gapiraman. Emotsiyaga berilib kulaman. Chunki bizani ishimizda eng muhimi shu. Voy, man biromarga gap yo'q. Qaranglar. Shu ana hammasini bitta komplekt qilsalar bitta-da, Shohsanam, rahmat.